Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vala ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz kadırdarlar, bugün bir mavzu doğrusu da alohida bir suhbat qilish rejasini qilyapman. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin. Savol ko'payib ketdi juda ham. Biz o'zimizni ba'zi ishlarimiz bilan ovora bo'lib qoldik, lekin bu savolga yo'l-yo'lakay javob berish biroz mavzuni tor doirada tushunishga sabab bo'lib qoladi degan andisha bilan mana hozir endi tafsilotlarga to'xtash imkoniyatimiz tug'ilgani uchun bu mavzuga batafsil to'xtalmoqchiman. Har xil toifalarning, har xil hizblarning siyosiy andishasi yo'q odamlarning gaplariga biz musulmon o'laroq e'tibor bermaymiz. Biz islom ummati, musulmonchilik qonun qoidalariga ko'ra bu savolni javobini inshaalloh ko'rib chiqamiz. Savol saylovlar to'g'risida. Har doim saylov arafalarida, saylovga yaqin kunlar yaqinlashganda ma'lum bo'lgan, mashhur bo'lgan toifalar o'zlarini ko'rsatishga harakat qiladi. Ular boshqa paytlarda o'zlarini kasodga uchragan bozorlarini o'tkaza olmaslari alamidan mana shu saylov arafalarida o'zlarini maydonga tashlashadi. Ko'p ehtimollar bor, ularni o'sha boqib turgan tashkilotlar, ularni boqib turgan tashkilotlar ularga bu mavzuni ko'tarishlikni buyurayotgan xo'jayinlari mana shu saylov arafalarida ularga ko'proq bosim yuklaydi katta ehtimol bilan. Shuning uchun aktiv bo'lmaganlari ham aktivlashib qoladi. Keyin e'tibor bersangiz, siyosatchilar ham hozirgi kunda o'zlariga shariat, diniy libosni kiydirib olishyapti. O'zlarini siyosiy muxolifat tanlovlariga dinni qo'shishyapti. Din furushlik qilishyapti, qo'poroq qilib aytganda. Go'yoki musulmon xalq, bizni o'zbek xalqimizni, musulmon millatni o'zlarini diniy lider qilish, diniy mavzuga mavzularini aralashtirib, o'zlarini saylovga aloqador, siyosatga aloqador masalalarni o'tkazmoqchi bo'lishyapti. Bu endi faqat O'zbekistonda kuzatilayotgan narsa emas. Bu islom o'lkalarining barchasida yoki musulmonlar yashayotgan barcha diyorlarda aynan mana shu tashvishni har doim qo'llab, har doim bu tashvishni xalqni ichiga tashab keladiganlar bor. Biz endi islom nuqtai nazaridan qarash ma'nosida bu savolga quyidagicha javob beramiz. Alloh subhanahu va taolo insoniyatni to'g'ri yo'lda boshqarish uchun Qur'oni Karimni va uni tatbiqi uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni o'zi jo'natdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tiriklik paytlarida u zotni Alloh taolo o'zi tazkiya qildi. Mana shu zotga ergasha sizlar dedi. Shu zotni halol degani halol, shu zotni harom degani harom, shuning hukmi hukm, qolganlarni shunga tobe qilasizlar dedi. Qur'oni Karimda bir qancha oyatlar bor. Alloh taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamga vahiyni nozil qilgani, u zot sallallohu alayhi va sallamni mu'minlar uchun eng haqli bo'lgan vali ekanligini va boshqa oyatlarni aytdi. Bunda ixtilof yo'q. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni butun olamga rahmat qilib yuborilganligida ixtilof yo'q. Buni hech kim tortishmaydi, talashmaydi. Undan keyin payg'ambar alayhissalotu vassalomni ortlarida qolgan sahobalar xalifalikni qo'lga kiritishdi. Masalan, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuni xalifaliklik davri. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bemor bo'lib turganlarida sizlarga bir narsa yozib beraman, o'zimdan keyin sizlar tanlaydigan odamlar to'g'risida yozib beraman deb ba'zi rivoyatlarda shu payshanba kuni yozib beraman degan masalani o'ylab turganlar, dushanba kech seshanbaga o'tar paytda dunyodan o'tganlar. Maqsadlari amalga oshmagan. Allohning maqsadi o'sha payg'ambar alayhissalotu vasallamdan keyin rahbarni tayinlash, millatni, ummatni shurosiga maslahatiga qolishligini Alloh taolo iroda qildi. Shu iroda g'olib bo'ldi. Va Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning tayinlanishlari ijtihod bilan bo'ldi. Hamma o'zining nomzodini qo'ydi, u tomondan bu Bani Sa'diyani xonadonida yig'ilishdi. Ansordan bir qism, muhojirlardan bir jamoa 3-4 kishi bo'lib xullas nomzodlarini qo'ydi.
İş aylandı, örgüldü, ahırı saylov kimge buldu? Hadrati Umar radıyallahu anhu özlerige, tarafdarlarına hammasını Abu Bakır'ge burdular. Radıyallahu anhum ecma'in. Abu Bakır Sıddık radıyallahu anhu halife buldular. Abu Bakır Sıddık radıyallahu anhu 2 yılı bir neçe ay halife bugeller ve 2 yıldayken kesel bu kaldılar. Vafatları anık bugenden keyin, özlerden keyin Hadrati Umar'ın tayinle geldiler. Hadrati Umar radıyallahu anhu 10 yıldan aşağı halife buldular. Bütün Müslümanlarına rahbar buldular. Ve o kişiye arkalarından suikast kılıp Mecusi adam bıçaklaganda vafatları anık bu pagandan keyin özümden keyin 6 kişini sizlerini ihtiyarilerine koyamam degenler. Şu 6 kişinin içi de Abdurrahman İbni Ahu bar, Osman radıyallahu anhu bar, Hazreti Ali bar. Bunların hepsini içi de Hazreti Osman radıyallahu anhu'nu sayılaştı. O kişiye avaz buldu. İçtihadi mesele yani. Hazreti Osman radıyallahu anhu'dan keyin Hazreti Ali radıyallahu anhu'ga buldu. Çünkü Osman ile Ali ortasında saylov bo'lgan, o'sha Hazreti Osman saylovda yutgani uchun Hazreti Ali o kishidan keyingi haqli odam bo'lib qoldi. Hazreti Ali radıyallahu anhu'ni ham suiqasd bilan qatl qilishganda vafot etayotgan paytlarida o'zingizdan keyin bir kishini tayinlab keting deganda yo'q deganlar. Sizlarni maslahatingizlarga qo'yaman, o'zingizlar saylab olasizlar deganlar, shu bilan dunyodan o'tganlar. Undan keyin mulk boshlandi, podshohlik boshlandi va turli, ya'ni saylovlar, har xil vaziyatlar, ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy vaziyatlar bugunga qadar kelyapti. O'zgarishlar bor. Mulk ma'nosida, podshohlik ma'nosida bo'ldi bir paytlar. Keyinchalik parlamentar tizimga o'tildi. Mana hozirgi kunga kelib demokratik jamiyatlar paydo bo'ldi. Bu jamiyatlarda musulmonlar yashayapti. Mana shu masalalarni ko'tarib, odamlar o'zlarini siyosiy yoki o'zlarini bid'at toifalarini qo'llab-quvvatlash uchun dastlab mana shu hukumat doiralariga, to'g'rirog'i hukumat asosida yashayotgan musulmon xalqlarini fikrlariga turli xil shubhalarni tashlashga harakat qilishadi. Demokratiya kufur, saylovlar harom, undan joiz emas, Allohning hukmidan boshqasini tanlash joiz emas qilishadi. Ilmiy bahsni yuzma-yuz qilaylik, kelinglar shu masalalarni uzoqdan gapiryapsizlar desak nimagadir kelishmaydi. Kelganlarning ahvolini ko'rdinglar. Ilmiy shar'iy ma'noda asoslari yo'q, faqat siyosiy maqsadlarini Qur'on sunnatga bahona qilishib, Qur'on sunnat bilan niqoblashib, xullas musulmonlarga tashvish, shunaqangi narsalarni kiritishyapti. Xo'p, parlamental sistema yoki demokratik tizim Payg'ambar alayhissalotu vassalom davrlarida bunga o'xshagan maslahat bo'lmaganmi, bunga o'xshagan holat bo'lmaganmi degan savolni ba'zilar beradi. Ulamolar aytadiki, bor, Payg'ambar alayhissalotu vassalom vahiy egasi bo'la turib o'zlari. Lekin va amruhum shura baynahum, sahobalarini o'ziga maslahat bilan ish qilishardi deb Alloh taolo Qur'onda buyurdi. Washawirhum fil amr dedi payg'ambarga. İşlerinde, işlerde dedi, sahabalar bilan maslahatlaş dedi. Maslahat tariqasida, halkın maslahatı bilan iş kılıçlıkke buyurdu. Peygamber aleyhissalatu vesselam bazı sanaatlarını, mesela Haybar gazatında nima qilamiz deb maslahat so'raganlar da, Salman-ı Farsi radıyallahu anhu handakını taklif kıldılar. Bu handak meselesini, forslarını medeniyetten aldılar. Maslahat tariqasida bo'ldi şu. Şu gapga yurdular. Badr g'azotida o'zlari bir joyga pozitsiya o'laroq joy qilayotganlarida ba'zi sahobalar kelib, "Ya Allohning rasuli, buni vahiy bilan qilyapsizmi, maslahatga qolganmi?" deganda, "Maslahat" dedilar. Maslahatga qolgan ish. Shunaqa taktika tanlayapman deganda, "Bo'tmas" dedi. U urushni biladigan sahoba. "Narroqni tanlaylik, quduqlar biz tomonda bo'ladi, xullas taktikaga bu osonroq" dedi. Rasululloh o'sha odamning gapiga yurdilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam uzuk hodisasini rimliklardan oldilar, o'rgandilar uni. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning masjidlardagi minbar fikri habashiylardan oldilar. Habashlarda, habashiylarning saroylarida minbar bo'lar ekan, minbarga chiqib o'tirar ekan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga bir habashiy sahoba radhiyallohu anhu minbarni o'zi yasab berdi, Rasululloh o'sha fikrini oldilar, masjidga qo'ydilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan keyin Hazrati Umar radhiyallohu anhu fath qilingan yerlarni taqsimot qilish to'xtatib qo'ydilar. Taqsim yo'q dedilar, vaqf qilamiz dedilar.
O'zi odatda taqsim qilish kerak, sunnatga ko'ra taqsim qilish kerak. Yo'q dedilar. Maslahatga ko'ra, manfaatga ko'ra, jamiyatning foydasiga ko'ra bu ish ma'qul dedilar. Va bu gapni hamma qabul qildi. Nimaga? Chunki askarlarga oylik tarqatish kerak, chegaralarda harbiy poligonlarni qilish kerak, ya'ni vatanni, millatni himoya qilish uchun bu ishlarni qilish kerak. Bunga maslahat bilan, manfaat bilan ishtirokchilarning maslahati bilan yurdilar. 1454-yilda Sultan Muhammad Fatih Konstantiniyani fath qildi. Fath qilganda Ayo Sofiyani gumbazini boshqa masjidlarga ishlatishlikka shu madaniyati shundan oldi. Gumbaz, masjidlarga gumbaz qilish madaniyati xristianlarning madaniyati edi. Boshqa din vakillarini, diniy ibodatxonalarining shakliydi. O'sha shaklni olib musulmonlarga tarqatdilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam davrlarida parlamentdan maslahat so'rashga o'xshagan hodisa bo'lganmi desa, ba'zi ulamolar bo'lgan deydi. Qaysi hodisa? Bu Xavozim qabilasini Payg'ambar alayhissalotu vasallamning oldilariga kelib musulmon bo'lganlari hodisasi. Xavozim degan qabila bo'lgan, bu o'sha Hunayn g'azotida juda katta o'ljani olganlar Payg'ambar alayhissalom jangdan keyin o'ljalarni taqsimlab olganlaridan keyin o'sha Xavozimdan bir guruh kelib, "Ya Allohning rasuli, biz musulmon bo'ldik. Bizni mollarimiz, bolalarimiz taqsimlanib ketib qoldi. Shularni qaytib olsak bo'ladimi?" deganda Payg'ambar alayhissalom, "Buni men odamlardan so'rashim kerak, taqsimlab ordim" deb odamlarni yiqqanlar. Yig'ib sizlarni birodaringlar ekan, bular ham musulmon bo'ldi. Bular mol bilan o'sha qul cho'rilarni ixtiyori tanlasin deganda ular o'zlarini o'sha bolalarini tanlashdi. Shunda odamlarga maslahat soldilar. Taqsimladim, qaytib berasizlarmi yo nima qilasizlar deganlarida aksari sahobalar bo'ldi, qaytib beramiz. Yo Allohning rasuli, sizning gapingiz gap. Bu maslahatga yuramiz deyishgan. Rasululloh qaytib ber demaganlar, maslahat solganlar. Odamlarga hozirgi til bilan aytganda parlamentga maslahat solganlar. Parlament majlisi yig'ilishi unga rozi bo'lgan va bo'ldi beramiz deb Payg'ambar alayhissalom go'yoki qo'l qo'yganlar, bular mollarni olib qolishgan, bolalarini qaytib berishgan. 2ta va 3ta qabila o'sha paytda biz bermaymiz deyishgan, ularga indamaganlar. Bermagani bermagan. Endi mana shu hodisalardan kelib chiqib, demokratik jamiyatlar va saylov sistemalari bu g'ayri dinlar tomonidan topilgan sistemi yoki ajamlardan topilgan sistemi. Hozirgi kunda dunyoning 80-90% mana shu parlamentar sistema bilan, saylov sistemasi bilan hayotda davom etyapti. Endi ulamolar bugungi kundagi mutamakkin ulamolar, masalan Muhammad Hassan Valaddaduga o'xshagan, Yusuf Qardoviy rahimahulloh, Alloh rahmatsin, o'tib ketdi, Abdulloh bin Bayya kabi, Ali Qaradog'iy kabi, Ramazon Butiy kabi katta-katta ulamolar o'tganlarni Alloh rahmat qilsin, tiriklari hozir ham ta'kidlashadiki, parlamentar sistemalarda, demokratik jamiyatlarda musulmon odamning pozitsiyasi qanday bo'lishi kerak deganda, savolni Muhammad Hasan Valaddaduga shunaqa sistemalarda saylovga qatnashsak joizmi deb savol bersa, Valaddadu aytayaptiki, joiz emas, vojib deyapti. Qatnash deyapti. Nima uchun qatnash deydi? Chunki bizni boshqaruv sistemamizda bizga manfaatli bo'lgan odamni tanlamasak, biz agar shu saylovlarga qatnashmasak, biz agar shu saylovlarda bizga ma'qul odamni, bizga ma'qul sistemani, bizga ma'qul qonun qoidalarni tanlamasak, bu shunda qolib ketmaydi. Masalan, Germaniyaga borib olgan Bobomurod Abdullaga o'xshagan odamlarga farqi yo'q. O'zbekistonda qonun bo'lmasa, hamma yo boshboshdoqlik bo'lsa, hamma yo jinoyat xalq ustida qirg'in barot bo'lsa ham ular qasiqcha o'tiraveradi. Ularga farqi yo'q. Chunki ular o'zini nomusini ham, hamma narsasini sotib olgan odamlar. Hizb-ut-Tahrir jamoasi. Ha, bularga ham farqi yo'q. Bular shu kunga qadar bu islom ummatiga, musulmon xalqlariga faqat zarar tomonini qo'llab-quvvatlagan. Foydali ish bo'lsa, boykot e'lon qilamiz, qatnashmanglar deb kelgan. Bularni odati shu o'zi. Bular o'zi yo'q bo'lib ketadi, saylov arafasida chiqib keladi. Mana shunaqa gaplarni gapirishadi. Lekin biz musulmonlar, biz xalqqa manfaati bor sistemalarni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. 100% manfaatni hech kim qilib bera olmaydi. Lekin biz 60%, 70%, 80% bo'lsa 80%ligini tanlaymiz. 52-50 bo'lsa
%60'ı turgan bo'lsa, %60'ını tanlaymiz. Tanlashimiz kerak. Allazina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Gapni eshitib eng yaxshisiga ergashadiganlarni Alloh taolo maqtayapti. Yaxshirog'ini tanlash. Qur'oni Karimda bir qancha oyatlar bor. Agar ikkita zarar to'g'ri kelib qolsa, zararni yengilrog'ini ko'tarib, og'irrog'idan qutulish. Mana shunga o'xshab, bugungi kunda men o'zimni yana ham ko'p tafsilotimni keltirib berishim mumkin. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni Alloh tayinladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sahobalari ham Qur'oni Karimda tazkiya qilingan, tanlangan odamlar edi. Endi u davrlar tugadi. Hozir vahiy orqali tanlangan falonchi to'g'ri odam, pistonchi noto'g'ri odam deya olmaymiz hech qanaqasiga. Biz endi vaziyatga ko'ra, ijtihodga ko'ra jamiyatimizda qaysi organ sistemi, qaysi qonunchilik xalqga, umumiy jamiyatga manfaatli bo'ladigan bo'lsa, o'sha umumiy jamiyatning manfaatidan kelib chiqib saylovga qatnashamiz. Masalan, hozirgi kunda mana shu konstitutsiya saylovi, referendum qatnashishimiz kerak. Men o'zimni ijtihodim bo'yicha men ijobiy tarafda turishim kerak. Nimaga? Chunki shu jamiyatni boshida, shu jamiyatni ichida yashayapmizmi? Ha, yashayapmiz. Muammolar bormi? Ha, bor. Lekin biz avval yashab kelayotgan o'sha SSR paytidagi uchragan muammolardan, keyinchalik uchragan muammolardan bir qanchasidan qutuldikmi? Qutuldik. Yana ham musulmonlarga dinimizga amal qilishimiz uchun imkoniyatlar kengaydimi? Kengaydi. Yana ham kengayish va'dalari bormi? Bor. Bunga qatnashish vojib bo'ladi, do'stlar. Mana shu gaplarimni, dunyoni xohlagan burchagida, xohlagan odam kelib qatnashaman, shu gaplariga e'tiroz bildiraman, jonli muloqotda suhbat qilaman, shu gaplar bo'yicha mana dalilim, mana meni e'tirozim desa, men tayyorman. Lekin orqadan turib olib, kommentariyaga kirib olib, xohlagan gapini troll bo'lib yozadiganlarga biz aytamizki, bu masala sizlarning ishingiz emas. Chunki qo'rqoqlar bunaqa masalalarga loyiq bo'lmaydi. Qo'rqmas, botirmisiz, keling, ilmiy ma'noda keling, madaniy suhbat qilaylik. Xulosa shu, do'stlar. Biz bu saylovda, referendumda qatnashamiz. Ijobiy qatnashamiz. 100% haq degan da'voni qilayotganimiz yo'q. Shariat nuqtai nazaridan qatnashish vojibligini aytayapmiz. Ulamolarning gapi ham va Qur'on sunnatdan kelayotgan dalillar. Bu sistemada mana shu hozirgi O'zbekistonning demokratik jamiyat o'laroq qonun ustuvorligini ta'minlash, qonunda ijro qilinishi kerak bo'lgan inson huquqlari, madaniy qonunlarni hammasi konstitutsion ma'noda mustahkamlab qo'yilish referendumi. Bunda qatnashamiz, ijobiy qatnashamiz va turli mana siyosiy harakatdagilar, Hizbut Tahrir bo'ladimi, Salafiy bo'ladimi, bu muxolifat bo'lib olib Yevropaning qaysidir davlatlariga borib olib, ulardan ya'ni panoh tilab, pushti panohiga sig'inib olib O'zbekiston haqida gapirayotganlarning gaplariga e'tibor bermaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.